ikkinchi e'lon qiladigan narsamiz bu albatta har bir mo'min musulmonni o'yga soladigan narsa hozirgi kunni dolzarb masalasi desak ham bo'ladi avtoulovni moshinani minishlik madaniyati moshinani minish bor uni haydovchilik madaniyati bor bu nafaqat bizda balki bu musulmonlarni bugungi kundagi kamchiligi desak ham bo'ladi qizig'i shundaki musulmonlardan boshqa xalqlarda ana shu haydovchilik madaniyati bor bizda yo'q aslidachi aslida ular bizdan o'rganish kerak chunki islom insonlar madaniyat degan narsadan bexabar bo'lib yotgan zamonda insoniyatga madaniyatni o'rgatgan din lekin musulmonlar ana shu madaniyatda bugun oqsab qoldi masalan tez yurish o'sha chegarani me'yori bor me'yor belgilar qo'yilgan u belgilarga rioya qilish yo'q oxir oqibatda juda mash'um eshitgan quloqlar eshitgan insonlar juda g'amga botadigan hodisalar ro'y beryapti kecha bir hodisa bo'ldi mana shu ko'chamizda masjidimizdan chiqqandan keyin soylikka tushib ketish bor hozir bolalarimizga berib qo'yganmiz mashinani uchadi bular bu mashina samolyot emas bu yerda yuradigan transport avvalambor buni bilish kerak o'sha bolalarni qo'liga rolni berganda bu yerda yuradigan narsa bu uchadigan narsa emas deb qo'ying otalar uchmagin o'sha belgiga rioya qilgin ketayotgan paytda bir qiz o'tgan yo'ldan o'sha piyodalar o'tadigan belgidan o'tgan u belgiga ham qaramaganda boyagi qizni urgan shu tezlikda urgan tormoz bermasdan urgan u qiz hozir og'ir yotibdi juda og'ir holat keyingi oyda to'yi belgilangan 22 yashar qiz alam qiladimi kim u yigit kimning bolasi u qaqqarib ketyapti nima qilib qo'ydi u ko'rdingizmi u oilaga qanday jarohat yetdi eshitgan inson hammasi g'amga botadi juda og'ir musibat bugun hali ularni to'yi u qizni to'yi esdan chiqib ketdi u ahlida ota onasini esdan chiqib ketdi u qiz qoladimi yo'qmi mani oldimga kirishdi domla duo qiling jamoatimdan shunaqa falokat bo'ldi nega yengil taqariydi haydovchilik madaniyati yo'q madaniyat degan narsa yo'q uyat bu mo'min musulmonlarni qo'liga rol berilgan ularda shu holat bo'lishi uyat bu or bu yo'l unaqa tez yuradigan yo'l emas shaharni ichida yuribdi ko'ziga qarab haydasinlar yana qayta aytamiz otalar bolalarga moshina berganda uqtiring sal madaniyatni so'rang ulardan o'zini tutishni qanday haydashni qayerga ketyapti u bir odamni joniga zomin bo'lmasin alloh taolani shu qizimizga o'zi jumla qatorida shifo komil bersin yaqinlarni baxtiga ota onalarni baxtiga alloh sog' omon qilsin hammamizga alloh inson bersin